Qashqadaryoda yana bir tarixiy yodgorlikka zarar yetkazildi va bunda ayblangan fuqaro qamoqqa olindi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining mazkur mazmundagi xabari ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilindi. Muxbirimiz ushbu holatga oydinlik kiritish maqsadida yodgorlik joylashgan Yakkabog' tumanining Darxon mahallasida bo'ldi. Tafsilotlar haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. Dastlab voqea haqida batafsil ma'lumot olish uchun Darxon mahalla fuqarolar yig'inida bo'ldik. Xabar bo'yicha munosabat olishga urindik. Biroq mahalla raisi sovuqqonlik bilan yodgorlik haqida xabari yo'qligini bildirib, intervyu berishni qat'iy rad etganidan so'ng, mahalliy aholidan surishtirib, xabarda keltirilgan kunjutli tipa arxeologik yodgorligini izlab topdik. Ushbu tipalik tarixiy yodgorlik sifatida ro'yxatga olingan bo'lib, unga zarar yetkazilmasligi yuzasidan fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilgan va tipalik himoyaga olingan. Mana bu tekislab yuborilgan joy o'rnida sal avval tipalik bo'lgan. Bizga hamrohlik qilgan parda ota tipalikni vakil momo tipaligi deb nomlanishini aytib, qishloqqa kanal o'tkazilayotganda chiqarilgan to'proqdan hosil bo'lganligini bildirdi. Shuningdek, qishloq ahli ham bu yerni kunjutli tipa deb bilmasligini ma'lum qilishdi. Sizin aslida bu yerda tarixiy tipalik bo'lmagan demoq. Yo'q, to'g'rimi? Tarixiy tipalik mana Chillamazar ota dedik, hozir endi qaysidir asrga haqiqatan bergan shu sari tepaga bir beklik yashagan deydi, eshitma gapimiz bu. Shu beklikda qabristoni bo'lgan ekan. Yo'q, o'ta muhim bo'lmagan. Aytdim-ku, mana yerdan shu Kalxuz davriga soyligida chidan butun Lalmini ana tepaliklardan kelgan suv Maşaka inip yoyulayotaydı. Mahalle reisinin uzu mana o kogozdu bizge veri yaptı. Bu hiç kanne oltın miroski kirmeydi, madani miroski kirmeydi. Lekin arkamızdan mana birge mana fukoram mana bir yerde buzu yaptı dedim. Akka sizlere numara veri yaptı, malumat numara veri yaptı. Bu yılın 2018 yıl 4. iyun günü hakimin kararı bilen Dehqon xo'jaligi sifatiga olingan. Kadastrda ishlaydigan o'sha xodimlar kelib, bizni mana shu polni tepalik qismi bilan qo'shib, bizga ajratib berishdi. 0,20 gektar yer, ya'ni 20 sotix hisoblanadi. Asnoda biz ishlov berishni tekislashdi, suv chiqarib, bog' qilishni boshladik. Ma'lum bo'lyaptiki, bu madaniy meros obyekti. Lekin bizga berilayotgan payti, nahotki o'sha kadastrda yoki hokimiyatda balansda turayotgan yerlarda mana shu madaniy meros obyekti deb biron bir ularda ro'yxat kelmaydi. Ularda kontur kelmaydi. Ma'lumot bo'lish kerak-ku. Biz hozir bularni texnik yoki texnik bir nimasida aybi bilan yoki bir ularni loyiqaytligi bilan vaqtida dokumentatsiyani kerakli joyga yetkazmaganligi uchun kerakli organizatsiyalar bundan bexabar qolganligi uchun endi biz hozir bir joyda obod qilamiz deb shunchalik darajaga ham qamoq ham katta mablag'dagi nima bilan ayblov bilan ayblanib o'tirishimiz. Hududda bo'lgan viloyat madaniy meros boshqarmasi xodimlari aholi fikrini inkor qilib, aynan shu yer hujjatlarda kunjutli tepa deb qayd etilganini va bu haqda fuqaroga ma'lum qilinganini, dastlabki tepalikni buzish ishlari boshlanganda ogohlantirish berilganini ta'kidlab o'tdi. Birinchi marta o'sha 2020 yil bu yerda ogohlantirish berib ketilgandan so'ng akt qilingan, bu tepalik buzilish jarayoni boshlangan, unga akt qilib ketilgan, to'xtatilgan va yana 2022 yil iyul oyida yana boshlandi bu narsa, tepalik buzilishi. Va shu mana shu jarayonda kelib yana akt qilinib to'xtatilindi. To'g'ri aktni o'rganib, bu tepalikni to'liq o'rganguncha o'sha nima deydi, belgini qo'yish imkoniyati bo'lmay turdi bizda. Belgi qo'yilishi belgilangan bu tepalikda har birtasida. Qarori bor, Vazirlar Mahkamasining 265-chi qarori bor. O'sha 265-chi qarorda metodikasi bor uni ishlab chiqish. Masalani o'rganish jarayonida boshqarma tomonidan bizga berilgan ma'lumotlarga tepalikning eni 22 metr, bo'yi 30 metr, balandligi 4 metr bo'lgan qismi tekislab yuborilgan. Ayni damda ish bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan jinoiy ish ochilib, aybdor qamoqqa olingan. Bugungi kunda Qashqadaryo viloyatida 1197 ta arxeologiya obyektlari mavjud bo'lib, Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 4. oktyabrdagi 846 sonli qaroriga asosan davlat muhofazasiga olingan. Bir necha bor ogohlantirishlarga qaramasdan Yakkabog' tumanidagi kunjutli tipa arxeologiya yodgorligi fuqaro RO tomonidan o'zboshimchalik bilan buzilib, dehqonchilik qilish maqsadida yer tayyorlanganlik holati o'tkazilgan monitoringlarda aniqlandi va natijada arxeologiya yodgorligiga 40.5 milliard so'm moddiy zarar yetkazilgan. Mazkur holat bo'yicha jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanildi.
Ma'lum qilinishicha, tumanning Alaqarg'a qishlog'i hududidan topilgan noyob arxeologik yodgorlik ham avval tipalik bo'lgan va o'rganishlar natijasida uning ostidagi mana bu yodgorlik yuzaga chiqqan. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.